ko'pincha xunuk odamlar aqlli bo'lishadi. Chunki ularda lazzatlanishga imkoniyat bo'lmaydi. Ularni o'rganishga vaqtlari ko'p bo'ladi. Klod Adrian Gelvetsi. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan eng kulguga boy bo'lishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar ila. Siz yoqtirgan kanal Turfa olam. Yaqinda Hindistonning Uttar Pradesh shtatining tarkibiga kiruvchi Maroda qishlog'ini nomini Amerika Qo'shma Shtatlarining hozirgi prezidenti Donald Trump nomi bilan tantanali ravishda almashtirishdi. Endilikda mazkur qishloq nomi Trump Sulaq deya ataladigan bo'ldi. Bunga esa balki eshitib kularsiz, ushbu qishloqdagi uylarga Sulaq International xayriya tashkiloti tomonidan o'rnatilgan 60 ta unitas sabab bo'ldi. Biz eslatib o'tgan Sulaq International tashkiloti qishloq aholisi bilan ularning gigiyena holatini yaxshilashga shunday hissa qo'sha olishini aytib, ularni qishloq nomini o'zgartirishga ko'ndirdi. Ma'lumki, Hindistonning bugungi kunda 60% aholisi o'z hojatxonasiga ega emas. Bu esa o'z navbatida salkam 1 milliard 300 million kishini umumiy hojatxonadan foydalanishini ko'rsatadi. Eslatib o'tamiz, ushbu hojatxonalarga o'rnatilgan unitazlar uchun Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Trump 1 sent ham to'lamagan. Ular uchun Sulaq International xayriya tashkiloti pul to'lagan. Yana shuni ham aytgan bo'lardikki, Trump nomini hojatxonalarda uchrashi bu birinchi marta emas. 2017-yilning may oyida Meksikaning hojatxona qog'ozi ishlab chiqaradigan kompaniyasi o'z mahsulotlariga Trump nomini berib, sotuvga chiqarganini ham eslatib o'tish joiz bizningcha. Mana shunga o'xshash dunyoning turli nuqtalarida sodir bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarni Turfa olam hozirgi videorolik orqali sizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Birinchi muhabbat atamasi hammamizga yaxshi tanish. Bu o'ziga xos va betakror tuyg'ularga boy onlarni inson umri davomida unutmasligi aniq. Ilk muhabbat har kimga har xil davrda beriladi yoki tushunadigan qilib aytganda keladi. Hozir hikoya qilmoqchi bo'lgan qahramonlarimizga birinchi muhabbat ular bog'chada tarbiyalanayotgan paytida duch kelgan ekan. Aniqrog'i ular 3 yoshligida. Mana muhabbat. Eng qizig'i va erkakcha tomoni shuki, 3 yoshida qarab tur, senga uylanaman hali degan bolakay oradan 20 yil o'tib o'z so'zining ustidan chiqibdi. Ya'ni erkakchilik qilibdi. Matt Grotsky va Laura Shil bir bog'chada tarbiyalanishgan va sevishgan. Keyin esa ular tarqalib ketadi. Bitiruv yili esa ikki sevishgan maktabda yana topishadi. O'z tuyg'ularini zo'rg'a ushlab yurgan oshiq yigit Matt Laura'ni uchrashuvga o'zlari tarbiya olgan bog'chaga taklif qiladi va o'sha yerda unga turmushga chiqishni taklif etadi. Laura esa o'zi menga shu kerak edi deganday oshiq yigitga darrov rozilik beradi qo'yadi. Sevishganlar 2016-yilning dekabr oyida turmush qurishadi va bir-birlarini vasliga ajralmas bo'lib to'yadigan imkoniyatlarga ega bo'lishadi. Bu ma'lumot oldingilaridan biroz farq qiladi. Amerikaning Minnesota shtatidagi New Germany shahrida sayyoramizdagi shu yoshida mutaxassislik bo'yicha diplomga ega bo'lgan yagona siam egizaklari Abigail va Brittany Hansel istiqomat qiladi. Hozirda 27 yoshda bo'lgan bu egizaklar hanuzgacha zamonamiz olimlarini hayratga solib kelmoqda. Sababi ularning har biri yarim tanaga egalik qiladi va uni his qila oladi. Yana shunisi ham qiziqki, tananing yarmidagi harorat boshqacha, yarmidagisi esa boshqacha. Bundan tashqari ularning bo'ylari ham bir-birinikidan farq qiladi. Masalan, Abigailning bo'yining uzunligi 157 cm bo'lsa, Brittany Hanselniki undan 10 cm past ekan. Bugungi kunga kelib, ular bir xil fikrlay boshlabdi. Yaqinda mashhur siam egizaklari haydovchilik guvohnomasi uchun imtihonni a'loga topshirib, guvohnomani qo'llariga olishdi. Hozirda Abigail va Brittany Hanselar o'z shaharlaridagi maktabda matematika fani o'qituvchisi bo'lib ishlashadi. Biroq, ikki diplomga ega bo'lgan siam egizaklari bir kishining maoshini olishar ekan. Ularning aytishiga qaraganda, noodatiy egizaklar uchun hamma narsa o'rtada ekan. Ya'ni ikkalasi uchun bir hayot. Qarib dengizida joylashgan Saint Martin orolidagi Maho plyaji yer yuzidagi dam oluvchilar uchun eng xavfli plyajlar ro'yxatida 2-chi o'rinda turar ekan. Negaligini hozir aytamiz. Mazkur plyajga juda yaqin hududda Saint Martin orolidagi Malika Yuliana aeroporti joylashgan. Ushbu aeroportning uchish yo'lakchasi qisqa masofada bo'lganligi sababli samolyotlar plyajdagi sayyohlarning ustidan aniqrog'i 20 metr, gohida esa 10 metr balanddan uchib ketar ekan.
Bu holat ko'pchilik sayyohlik agentliklari tomonidan jahon standartlariga javob bermaydi deb topilgan. Ammo ushbu orolni Fransiya va Gollandiyaga tegishli ekanligini inobatga olsak, bu noto'g'ri qurilgan yagona aeroportni qaysi davlat o'zgartirishi mumkinligiga hech kim aniq javob bera olmasligini tushunamiz. Bugungi kungacha aeroport bilan bog'liq noxush holat plyajdagilarga ta'sir qilmaganligini aytgan holda bugungi roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olamni kuzatishdan to'xtamang. Eng yangi ma'lumotlar hali oldinda.